Mana asfalt ahval. Yangi asfalt qilinyapti. Mana yangi asfalt qilinyapti, mana shu ahval. 1 santimetr ham asfalt qalinligi yo'q mana. Qashqadaryo viloyatining Dehqonobod tumanida open budjetda yutgan yo'lga juda yupqa va o'ta sifatsiz yangi asfalt yotqizilgani haqida xabar berildi. Holatga Dehqonobod tumani hokimligi matbuot xizmati munosabat bildirdi. Unga ko'ra, hokimlik open budget mablag'lari yo'l quruvchisi tomonidan noto'g'ri sarflanib, ta'mirlanishi kerak bo'lgan yo'lga yupqa holatda asfalt yotqizilganini aniqlagan. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyatining Dehqonobod tumanida open budgetda yutgan yo'lga juda yupqa va o'ta sifatsiz yangi asfalt yotqizilgan haqida xabarlar tarqaldi. Tuman hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari Sherdel Ergashevning ma'lum qilishicha, mazkur kamchilik aholi tomonidan aniqlanib, mas'ullarga aytilgan va o'sha kunning o'zida aniqrog'i bundan 3 kun avval bartaraf etilgan. Sho'rguzar qishlog'ida 2 km 270 metr yo'lga asfalt qoplamasini yotqizish ko'zda tutilgan. Hozirda qurilish ishlari davom etmoqda. Ushbu sifatsiz qilingan ish o'sha joyining o'zida jamoatchilik nazorati va buyurtmachi tashkilot mas'uli tomonidan bartaraf etilgan. Qolaversa, shu voqea sabab hududda tuman hokimligi, mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari va aholidan yo'l bo'yida jamoatchilik nazorati tuzilgan, deydi hokim o'rinbosari.